Assalomu alaykum, hurmatli oyunchilar, sizlar bilan O'rxon. Bugungi videoda FC Mobile o'yin o'ynaymiz va Родная игра 6 yulduzga уже qarab ketamiz. Hozir shuni 6 yuz bo'ladi va bugun maqsadim 10 ta yulduzga chiqish va men самоцвет bilan пак ochamiz. Va bu birinchi qism Kuyt, Schweinsteiger, Dumfriesga va Dumfries yo'qotib qo'ydi. Sal kechikdik pas berishda. Pas berishda Alfonso Davis hujumga kirishmoqda. Alfonso Davisdan hujum. Alfonso Davis sal tepa urib qo'ydi. Himoyachini sal teparoq uradi. Bilasizlar, oddiy точно удар bossanglar ham. Oh. Oy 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 oy. Shevchenkodan удар bo'ldi. Lekin uni to'sdi. Aleksandro Nesta. Voy, noto'g'ri pas. Cristiano Ronaldodan sal mo'r chiqib ketdi. Yomonroq va Dumfries qutqarib qoldi bu yerda. Alfonso Davismi? Ibarbomi? Kim tushunayaptim bo'lsa. Del Pierodan olib qo'y, почти liniyani deb. Lekin baribir bizadan chiqdi. Chelkashdan Alfonso Davisni. Luis Diashdan pas. Luis Diash, Luis Diashni o'tdimi? Devray. Oy oy oy, yaxshi Zico. Oy, удар. Lekin rikoshet va угловой. Ibarboga Ibarbo yiqitildi штрафной da ichida, lekin удар bera olmadi. Maksimal hammasi победа bo'lishi kerak. Bu yerda Xvicha bilan chiqarish kerak. Yo'q, Ibarbo yordam berish kerak. Hujumga chiqib Ibarboni o'rniga ham qo'yamiz. Ibarboga boshi berishmayapti o'tishga. 3-4 ta himoya turib olib. Xvicha bilan harakat qilib ko'ramiz. Karl pas Nestaga. Karl, Ashley Cole, Shevchenko, Ashley Cole'ga. Cole'ni voy! Sal chag'ituvdik, sal успеть qilmadi. Mayli, mayli. Пока что 1-0, hali 50-minuta. Hali shans bor. Vuy! Yaxshi pas edi Ibarbodan. Men Cristiano bermoqchi edim. Eski sxemam bor o'zimni. Hujumga chiqish. Sentrdan. Oh, Ashley Cole bildi. Kimga pas berishimni? Shevchenko. Shevchenkoga o'tishi bermayman vashi hech kimga. Shunaqa jahlim chiqdi. Ashley Cole yaxshi o'ynamoqda hozircha. Yonib olsin, ko'ramiz. Xvicha. Ana endi ko'ramiz. Oy, podacha o'tmay qoldi. Podacha o'tmay qoldi. O'tgandan Cristiano уже tayyor edi. Gol chiqardi, shu bilan necha o'yin bo'lar edi. Del Piero yomon jahlim chiqqan. O'z o'zidan professionalni yasayapti. Basi ko'taramiz hozircha. Voy! Dumfries sarg'obdi. Nimaga sarg'oyan bilmayman. Oy oy oy. Hurmatli obunachilar, hozir максимально anaqa qilishimiz kerak. Ничья ga o'ynasa ham mayli, hozir максимально hammani oldinga chiqaramiz va vertikal to'p bilan va ko'taradi. Dumfries! Да, yaxshi. 2 sekundamiz bor va bunda bemalol hujum chiqishga успеть qilish mumkin. Va ketdik. Oxirgi imkoniyat, lekin sudya o'ynashga bermayapti. Nima, sudya o'ynashga bermayapti? Ko'proq qo'shib bersa bo'lmaydimi? Ko'p vaqtda olindi. Manimcha, hozir Ibarbo yaxshi o'ynamayapti, chunki yaxshi kuchaytirmayapman. Hozir yutqizib qo'ydi, честно bilaman. 5 ta yulduz chiqib qo'yaylik хотя бы. 6 ta yulduz chiqamiz deb o'yin. Keyin уже uchinchi qismini, ikkinchi qismini kutasizlar. Bu video bugun qo'yiladi. Bugun 9-fevral. Man сразу video olib, сразу qo'yaman, hurmatli obunachilar. Burak Keser. Burak Keser. Harakat qilaman bugun qo'yishga. Va bu yerda Zico. Chorchbast. Faqat 110 kartasi. Shu kartasi ham juda ham zo'r paytida. Zo'r bayon. Baribir pas bo'ladi bu. Pas. Joao Cancelo. Uchta himoyachiga qarshi to'rtta o'yinchi pasdan hujum. George Bestdan gol. Hali kuytni zamena qilmaymiz, yaxshi. Birinchi hujum George Bestdan va bu gol. Dudek ham zo'r vartar. Qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Dudek zo'r seyflar qiladi. O'sha qiyinchiliklarni Oy. Federico Valverde bitta CPdan himoyaga qaytib yordam berdi. Nesta. Oy, yaxshi. Nesta olib qo'ydi. Kuyt ham yaxshi o'ynadi. Dumfriesdan o'tdi. Biz bitta Stam ham bor. Stam o'tishga bermadi, chunki 115 kartasi. Oy, yiqichdi mo'rini, birga bir chiqarib yubordi, lekin offside bor edi, lekin baribir Pickford ham save qiladi. Chunki честно o'ynadim o'sha yerda. Bir rostakasini yiqitildi-da. Bobby Moore turolmasdi u yoqda уже. Ana. Shuning uchun ham kontrga chiqmaymiz. Kontrga chiqdik va bu yerda Cristiano yutadimi? Yo'q, Stam yutdi. Bu yerda, конечно, Dumfries подкат tashlaymiz. Oy. Uradi o'zi Ibarbo. Zeko pas beradi Ibarbo. Uy, piyatka bilan pas Cristiano Ronaldodan shedevr. Ibarbodan gol. Qiyin edi. Birish chalqitdi. Manimcha kuytni zamena qilish vaqti keldi. O'ylayman. Давайте. Chunki Schweinsteiger kuytdan ko'proq yordam beradi deb tuyuladi menga. Nesta. Pas Cristiano Ronaldoga. Qaytmoqda. Oy. Zico, oy. Oy deb qo'yadi. Oy, va gol. 115 Salah ham kuchli. Muhammad Salah. Yaxshi. Juda ham zo'r o'yinchilardan bittasi Muhammad Saloh. Bitta yomon chalg'itdi bizani endi. Dumfriesga. Dumfries Ibarboga, Ibarbo Cristianoga va Kuytdan перехват. Lekin Cristianodan udar bo'ldi. Dumfries Muhammad Salohga. Cristiano hujumga chiqmoqda. Hujumga chiqmoqda Cristiano Ronaldodan. Oy oy oy, Zico'dan udar. Pickford joyda. Rashtagen Nestaga juda ham zich o'ynadik. Oy oy oy, Dumfriesdan ham o'tib oldik. Оборона juda ham ideal tarzda o'ynayapti. Ularni оборонasi bizniki ham yaxshi o'ynayapti, juda ham ochko bermayapti. Lekin bir ikkita katta xato bor. Juda ham kam qolamiz va bizdan yana bitta udar. Xavfli vaziyatlar bo'lmoqda va o'shalardan bittasi hozir yana yutqizib qo'ydi. Jordan Pickforddan juda ham katta xato. Cristiano Ronaldo bundan foydalanmoqda. Pickforddan qarang. Voy. Sal успеть qilmadingiz, oyog'ini tiquvdi. Deyotgan poyladi qarang. Tag'in men 119 qilganmi deb o'ylasam. Vicha. Hop, tez-tez hujumga давайте. Pas yaxshi. Cristiano перехват, удар! Cristiano Ronaldo, Cristiano va угловой. Давайте. Qo'limdan kelgan hamma narsani qilaman gol urish uchun. Va Nesta. Nestadan katta xato hozir aminga tiqib yuborishga ham tayyorman desam bo'ladi. Nima bo'ldi hurmatli obunachilar? Hozir bitdi. Yomon jahlim chiqqani bitdi. Pickford bilan Nestaga. Nesta oxirida oson vaziyatda urolmayapti. Pickford вообще yomon xato qilmoqda. Xuddi shuni shtangani yaladi-ya. Uni kirdi, gol yutdim deb o'yladim men, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, juda ham katta xato bo'ldi Pickforddan. Shoshib qoldim-da, shoshib qo'ydim Pickfordni berishga. Tezroq Pickfordni almashtirmoqchiman. Pickford o'zi yaxshi vartar, lekin 117 vartarlar chiqdi. Yaqin almashtiraman. 100 almashtirmoqchiman. 114 qolib ketdi Pickford. Va o'rniga kimni xohlamoqchiman? Может быть, 116 vartar. Uy, uy, uy. Sostav yaxshi. 3 ta. 116 baland o'yinchi bor ekan. Yo 116, 117 ikkita bo'ldi. Daychi maksimal yaxshi o'ynashga harakat qilaman, давай. Kuchli sostav mendan kuchli profilga o'xshayapti. Mayli, давайте друзья tashlab qo'yamiz. Hagi. Alvarin. Ko'taradi, Moore chiqarib va hech kim yo'q edi sentrda. Voy, Zico yaxshi o'ynadi juda ham. Uchta оборона. Uchta нападающий. Yaxshi o'ynadi bu yerda. Dumfries, Nejert. Uy, Pickforddan save. Nesta chiqarib yubormoqda. Na, ataka qilib yuboramiz. Offside. Yaxshi o'ynadi Dumfries. Bo'lmadi. Shu yerga.